yo'l transport hodisalarining oldini olish yuzasidan buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda navbatdagi reyd tadbiri o'tkazildi reyd davomida qo'pol buzarlik sodir etgan haydovchilarga nisbatan chora ko'rildi qorako'l tumanining xo'jalar mahalla fuqarolari yig'inida tashkil etilgan tadbirda ushbu hududda yashovchi haydovchilar tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar muhokama qilindi yo'l harakati qoidalari harakatlanish mezonlarini yo'l intizomini belgilab beradi shu sabab qoidalar talablariga og'ishmay amal qilish lozim bu talablarni mensimaslik ulardan ozgina bo'lsada chetga chiqish aksariyat hollarda ayanchli yakun topishi aytib o'tildi bugungi kunda sheyxon mahallasi hududida olti yuz yigirma beshta avtotransport vositasi ro'yxatga olingan haydovchilar tomonidan birgina ikki ming yigirma uchinchi yilning o'tgan ikki oyi davomida jami o'ttiz uch marotaba qoidabuzarliklarga yo'l qo'yilgan qayd etilgan qoidabuzarliklarning uchtasi transport vositasini spirtli ichimlik ichib boshqarish bilan bog'liq holatlardir ishtirokchilar tomonidan mazkur qonun buzilish holatlari muhokama qilinib sabab va omillar o'rganib chiqildi maqsad har bir ishtirokchini ogohlikka chaqirish barobarida o'lim bilan bog'liq avtohalokatlarning oldini olish tadbir doirasida haydovchilarning hushyorligini oshirish maqsadida qorako'l tumani avtomobil yo'llari bo'ylab targ'ibot avtokarvoni ham tashkil etildi harakat qatnashchilaridan yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini belgilangan tezlikni oshirmaslikni svetofor yo'l belgilari va chiziqlari talablariga to'liq amal qilishlarini piyodalardan yo'lni kesib o'tishda o'ta hushyor va ehtiyotkor bo'lishlarini so'rab qolamiz avtomashina boshqarayotganda haydovchi xavfsizlik kamarini taqishi ko'ngilsiz hodisalardan saqlab qolishiga xizmat qiladi bu borada ichki ishlar vazirligi yo'l patrul xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haydovchilar o'rtasida targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda tafsilotlar navbatdagi lavhamizda ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tashabbusi bilan joriy yilning birinchi mart kunidan boshlab respublika hududida xavfsiz hayot uchun aksiyasi o'tkazilyapti navbatdagi tadbirda ishtirokchilarga xavfsizlik kamarini taqish qoidalari tushuntirildi toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasining yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari m o'ttiz to'qqiz xalqaro avtomobil yo'lining yangi yo'l tumani hududidan o'tgan qismida haydovchilarga bu borada to'liq ma'lumot berish uchun maxsus moslama yasaldi xavfsizlik kamarini taqmasdan harakatlanayotgan ayniqsa uzoq masofalardan kelayotgan transport vositalari to'xtatilib haydovchilarga aksiyaning maqsadlari tushuntirildi yana bir muhim jihat ishtirokchilar maxsus moslamadan foydalanish imkoniyatiga ham ega bo'lishdi qoidabuzarligingizni bilasiza yo'q bilmadim xavfsizlik kamaradan foydalanmasdan kelyapsiz xavfsizlik kamari bu insonni o'limdan saqlaydigan vosita hisoblanadi ya'ni yo'l transport hodisasiga uchraganda man bu yerda tushdimda hozir hayol bilan quyoshda oshaning uchun bitta eksperiment o'tkazsangiz xavfsizligingiz ta'minlangan bexavotir sinalgan transport vositasiga o'tirasiz o'tirgan vaqtingizda xavfsizlik kamarini taqasiz taqqaningizdan keyin hodisani kuzatib borasiz op xavfsizlik kamarini taqqanda ko'ringzmi sal bo'lsa ham bari insonni ushlayopti xavfsizlik kamaridan foydalanish eng muhimligini ko'rsatish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan taqdim etilgan shu vositamiz orqali ko'pchilik haydovchilarga bildirmoqchimiz ha xavfsizlik qoidalariga amal qilish juda muhim uni his etish uchun xavfli holatni boshdan o'tkazish kerak maxsus moslamaga o'tirgan haydovchilar xavfsizlik kamarisiz yurib o'z hayotlarini qanchalik xavf ostida qoldirayotganliklarini anglab yetishdi xulosa qilib aytadigan bo'lsak xavfsizlik kamarini taqib yurish bejiz joriy etilmagan o'tkazilgan amaliyotda bu o'z isbotini topdi ma'lumot o'rnida aytish mumkinki o'lim bilan yakun topgan yo'l transport hodisalarning oltmish oltmish besh foizi bosh miya jarohati hamda ko'krak qafasining ezilishi oqibatida yuz bergan bu esa haydovchi va yo'lovchilar xavfsizlik kamaridan foydalanishmaganliklarini anglatadi shunday ekan hayotingiz xavfsizligiga bee'tibor bo'lmang